Обед da chiqing, chiqing обед da. Xafa bo'lmas, aytaman ayollarimizga. Обед da chiqib bir kuzatib qolaman. Tushlik mahalda 85% ayollar o'tirgan bo'ladi. Gap o'ynashadi. Mana shunaqa harakati kamaygan ayollar haqida gapirdik. Masalan, o'sha kelin olgandan keyin harakati keskin kamayadi. Bu degani, mayli, ish qilgisi kelmasa, charchagan bo'lsa, faoliyatini o'zgartirsin. Qandoq, masalan, 48 yosh, 49 yosh ayol qandoq, masalan, uyda o'tirgandan ko'ra fitness zallarga borsa, mana suzish anaqalariga borsa, o'zini sport bilan yoki qanaqadir faoliyat bilan band qilsa, o'zidan o'zi o'sha kelini olgan, undan harakatini olib qo'ygan harakatlarni kompensatsiya qilib beradi. Bizada unaqa emasda. Bizada aynan shu yoshda ayollarimiz kelin oladi, sharoiti yaxshilanadi, erini stabil pul topishi ko'payadi, bolalari oilani byudjetiga pul qo'shishni boshlaydi. Shunda ayollarimizni ko'pida zo'r sharoit paydo bo'ladi. Ular gaplarga borishadi. Ko'p mana yonimda restoran bor mana. Обед da chiqing. Chiqing обед da. Xafa bo'lmas, aytaman ayollarimizga. Обед da chiqib bir kuzatib qolaman. Tushlik mahalda 85% ayollar o'tirgan bo'ladi. Gap o'ynashadi. Ayollarimiz hammasi chiroyli, do'mboq do'mboq ayollar. Xafa bo'lmasin, do'mbillab kirib kelishadi. O'tirib birinchi salat, ikkinchi salat, orqasidan nimadir somsa, keyin norin, 3-4 xil ovqat, bir narsani qoyillatib qo'ygandek o'tirib ovqat yeyishadi. Qaysi ma'noda? Hozir chiqib juda katta jismoniy mehnat qiladigandek ovqat yeyishadi. Keyin bir-biri bilan xayrlashib, sog' bo'ling, omon bo'ling deb, bu yoqda o'g'illari, nevaralari kelib mashinalarni qo'yib qo'yishadi. Mashinalarga o'tirib ketishadi. Qorin to'la ovqat. Uyga boradi, voy charchadim, birpas uxlab olay deydi. Peshindan keyin уже asrga yaqin bir yarim soat uxlab oladi. Uxlab olgandan keyin oyijon deydi kelini. O'g'lingiz shirinlik olib kelgan ekan, voy olib keling. Choy qo'yadi, o'tirib ichadi. Deyarli har kuni shunaqa kun o'tadigan ayollar bor. Menga keladi masalan shunaqa. Bildingizmi? Ana shu ayollarda man kuzataman, juda ko'p nima boshlanadi? Kasalliklar ko'payishni boshlaydi. Qandli diabet, qon bosimi oshishi, ortiqcha vazn. 50 yoshdan keyin ayollarimiz dumaloq formasi ideal forma bo'lib qolgan hozir. Bildingizmi? Nima uchun? Chunki ularda harakat keskin kamayadi. Bolalar uylandi, kelinlar keldi uyga, sharoit yaxshilandi, topish nisbatan yana ham yaxshilandi. Qarabsizki, nimaga o'tadi? Ovqatlanish, dam olish rejimiga o'tadi. Afsuski, bu rejim hech kimga foyda bermaydi. Afsuski, bu rejim aksincha kasal bo'lishga olib keladi. Demak, nima qilishimiz kerak? Aksincha bunaqa holatda faoliyat qo'shishimiz kerak. Harakatni ko'paytirishimiz kerak. Sport zalga chiqishimiz kerak, fitness bilan shug'ullanishimiz kerak, aerobika bilan shug'ullanishimiz kerak. Yo'q, unaqa narsa yo'q. Zallarga borsangiz, ayollarning ichida faqat ruslar. O'zbek ayollarini topishingiz amri mahol. Shunaqa zallarimiz bor, faqat ayollar uchun qilingan. Qorovulidan tortib trenerigacha ayol. Agar erkaklar bor joyga boringman desa, lekin ko'pchilik ayollarimiz bahona qiladi, bormaydi. Ana shu bizning tavsiyamiz, ayniqsa mana shu yoshdagi ayollarimizni kasalliklarni ko'payishining asosiy sabablaridan bittasi harakatni keskin kamaygan. Shuning uchun demak harakatni ko'paytirishimiz kerak bo'ladi.